Gende. Zaniolo alan. Arkalay. Zarya vakiller bu yerde hepçiler rock. Eldor kurash olib boryapti topni egallab qolish uchun pressing. Kazdor. Oldinga Eldor tomon ammo yetib borish qiyin. Bu top ichiga faol maydonda yetib bormoqda. Temi Abrahamdan qaychi uslubida olis burchak aniq nishonga olib. Top maydonga tashlanib tushish muhtoj. Yana bir o'zgarish bor albatta aytib o'tamiz hozir. 1-0 uchrashuvning 25-chi daqiqasida Sondre raqib darvozasi ishg'ol. Hozir o'yin qanotiga top yetkazib berilyapti Eldor. Zarbasi qaytardi. Kazdorga ajoyib tarzda to'p yetkazib berdi. Eldor ham. Ammo Eldor ajoyib tarzda hozir raqibni to'pni olib o'tirmadi. Ruminiyalik uchrashuvni boshqarib borayotgan hakam.